Hozir bu qo'shiqni kim tushundi, kim tushunmadi? Chunki bu premyera edi. Man juda ham xohlagan bo'lardim bu mehnatlarni qadrlashingizni, azizlar. Mana shu qo'shiqni yozish uchun bir oy vaqtimiz ketdi. Avval so'zi yaraldi. So'zidan keyin musiqasi, undan so'ng aranjirovkasi, undan so'ng mana shu qo'shiqqa to'g'ri keladigan xonanda topish kerak edi. Ya'niki xasta, lekin xonanda. Tasavvur qiling, qanchalar qiyin. Xonandani topish oson, xastani topish oson, lekin ham xonanda, ham xasta bo'lgan odam topish qiyin. Bularni biz Qirg'izistondan topdik. Bularni Toshkentdan topdik. Va bular qancha qiyinchilik bilan bu qo'shiqni yozganlarini tasavvur qiling. Bu kishi juda ajoyib inson. Endi bu ko'rinishlardan faqatgina oyoq, qo'l xastadir, lekin aslida ichlarida ham xastaliklar juda ko'p. Qo'shiq yozayotganlar nafas olishlar juda qiyin bo'ldi, o'pkalarida xastalik bor. Lekin shunday bo'lsa-da hayotga muhabbat bilan, isyon qilmasdan, noshukrlik qilmasdan, insonlarga malomat qilmasdan, hammaga ibrat ko'rsatib hayot kechirib kelayotgan bizning vatandoshlarimizdan, yurtdoshlarimizdan yana bitta qarsaklaringizni. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Bizni qo'shiqlarimizni tinglaganlaring uchun, eshitganlar uchun rahmat. Shu bolachalarga ozgina bo'lsa ham hissam qo'shilganidan xursand bo'ldim aka. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Jannatlardan birga bo'laylik. Qiyomatlarda Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga qo'shni bo'laylik. Firdavs jannat, rayon jannatlarda ham Allohim birga qilib qo'ysin. Qiyomatlik do'st aka uka qadrdon bo'lib qolay akajon. Sog' bo'ling. Baxtlisizlar. Endi nimadir kam ko'sti bo'ladi-da, bu bir kam dunyo. Hammani nimadir sinovi bor. Mana bu insonni sinovi oldida men nazarimda bizani sinovimiz hech narsa emas. Sirojiddin, siz shu holatingizda ham kompaniyada ishlaysiz, to'g'rimi? Ha. 23 yoshlargacha ko'chaga chiqa olmaganlar. Nimaga desangiz, hamma ko'rganlar masxara qilgan. To ko'chadan o burilib ketmaguncha ko'zi bilan, nigohi bilan, gap so'zlari bilan, malomati bilan kuzatib qo'ygan odamlar. Shu sababli 23 yoshigacha ko'chaga chiqa olmagan shu odamlar. Tasavvur qilinglar, 23 yosh, 23 yil uyda o'tirishingizni tasavvur qiling. Shunchaki tasavvur, tafakkur qilsangiz boru shukr paydo bo'ladi. Ana shuning uchun bularni olib chiqyapmiz. Bizni qilayotgan harakatlarimiz, bu amallarimiz faqatgina ehson tarqatish emas. Bu ibrat loyihasi. Toki bizlarni qalb ko'zlarimiz qotib ketganda mana shunday eslatmalar bizga zarur. Aziz vatandoshlarim, bu yerdagi mehmonlarimiz orqali men sizga murojaat etaman. Mana bu roliklarni tarqatishlik, unga like bosishlik, kommentariy yozishlik, uni ko'rgandan keyin ehson qilishlik, uni qo'llab-quvvatlashlik sizni vazifangiz. Biz qo'limizdan kelganchalik mana bugun vazifamizni ado etdik. Sizni ham vazifangiz bor. Chunki ko'ryapmizda, Instagram deysizmi, YouTube'da deysizmi, har xil bemaza, behayo videolarni prosmotrlari-yu reytinglarini qarangda, bizni qilayotgan ishimizni reytingini qarang. Mehnatingizga achinib ketasiz. Bu ishlar yomonlikka qarshi bo'lyapti, yovuzlikka qarshi bo'lyapti. Biz yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytaryapmiz. Allohning eng buyuk amri ustida turibmiz. Shuning uchun siz ham bizni yonimizda bo'ling, aziz vatandoshim, befarqlardan bo'lmang. Mana shunday insonlar uzoq yo'l bosib shu ishni qo'llab-quvvatlab shu yetimlar uchun xizmat qilayotgan siz qilolmaysizmi? Shu paytgacha agar ehson qilmagan bo'lsangiz, shu bugungi holatlar sizni yuzingizga tushirilgan tarsaki bo'lsin-da, o'zingizga keling. Yurtimizga ko'z tegmasin. Samarqand sizlarga ming rahmat. Biz o'ylagandan-da ziyoda barokatli, go'zal bo'ldi. Yonimizda kamar basta bo'ldingiz. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Inshaalloh keyingi 60 ta kabutarimiz endi Andijon viloyatida bo'ladi. Andijonliklar, belingizni mahkam qiling. Biz endi siz tomon boramiz.